Привет, подписчики! Спасибо за вас. Xo'p bolalar, очки siz video olish sal g'alati ekan, ну mayli. Bugun biz sizlar bilan yangi kelgan ultimate'ni open case qilamiz. Yangi ultimate bu ana ildizli, daraxtli, bir baloli, u ish qilib o'shani 12 000 UC ga ochamiz. Nima uchun 12 000 UC ga? Men o'yladimki, bir 30 ming, 40 ming UC ketadi deb o'yladim. Yo'q bolalar, 12 000 UC menga yetib ortdi. Ish qilib, video sizlarga yoqaydigan bo'lsa, bitta dona like'chani portlatinglar, obunachani portlatinglar. Bu menga katta motivatsiya bo'ladi va shunaqa open case'lar sizlarga ham nasib qilsin deb qolaman. Bo'lmasa biza videoga ketdik. Давай, 1 2 3 boshladik. Yaqinla ketdik. Nimadir tushdimi deyman, yoki yo'qmi? Voy! Voy, birinchisidan. Voy! Давай yana bitta. Yo, bu safar tushmadi. Давай. Yo'q. Aaaa! Nimadir tushdi. Yana. Oo, давай. Voy. Давай. По-братски. Bitta tushdi. Хорош! Zo'r. Voy! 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 Voy, mana bu nima bu? Voy. Давай. Yo, давай bitta, по-братски, bitta, bitta. Nima bu? Kompensatormi? Ha, yo'q. Давай, ketdik bolalar. Qani? Bismillah. Давай. Oh, nice! Uchta bor. Давай. Давай, по-братски. Bitta, yana bitta, yana bitta. Granata berdi. Давай! Материал. Давай! Молик. Коктейль Молотов, давай. Ozgincha qoldi yuzimiz. Прицел, nima tushdi? Коллиматор. Iltimos, bitta dona. Bitta. Хорош! Nice! Давай. Yana bitta dona, bitta. Bo'ldi, bosh kerak emas menimcha bizga. Bilmadim, bilmadim yana lekin. Iltimos, oxirgi ikkitaligimiz. Voy! Oxirgisi. Tushmadi ya, tushmadi. Mayli, mayli, mayli. Bitta пропуск bilan ochib ko'raylik, ha? Yana bitta пропуск. Ha, yo'q, bo'ldi. Так, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi nima bilan olaylik? Bular olamiz, material ham bor. 4 ta bunimiz ham bor, lekin u 6 ta turadi u. Bizga yetadimi, bolalar? Bu nima bu? Voy. Voy, yeti ekan. Voy! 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 Voy, yeti ekan. Voy! Всё! 10 ming yusiga tirs tirs. Bo'ldi, bolalar, bizaniki bu. Voy! Yaxshi. Yaxshi. Zo'r bolalar, zo'r. Просто имба. Так, kiyib ko'ramizmi endi? Kiyib ko'ramizmi ultimatechani? Mana endi bundoq qilib kiyib ko'ramiz. Отключить. Nimadirdir tushdi yana uni bor-ku. Nima edi u boyagi narsa? Ha, mana bu bilan. Voy! Voy! Voy, mana buni qaranglar, voy! Voy! Voy, turishni qaranglar. Yo-mayo, имба mi? Ha? Имба mi bolalar? Yo-mayo. Вообще-ku, ha bu. Zo'r ekan lekin kostyum menga yoqdi. Kostyum zo'r, tushishlari ham zo'r. Ko'p kishi savol beradi, UC'larni qayerdan olyapsiz? Buncha ko'p open case qilasiz, UC'laringiz juda ham ko'p, 100 ming, 200 ming UC'lar ham chiqarganingizni ko'rdim deyishadi. To'g'ri, men ko'rsatganman, lekin bolalar, men hammasini ja unaqa 15 ming, 10 ming dollarga olmaganman. Ya'ni Bulldropga sizlar ozgincha pul tashlab, ko'proq UC chiqarib olsanglar bo'ladi. Agarda omadinglar kelsa bolalar. Xo'p, hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Bulldropga ozgincha yangiliklar qo'shilgan. Bilmaganlar uchun birinchi bo'lib Bulldropga kirganlaringizda o'zbek tilini tanlaysizlar. Tanlaganlaringizdan keyin hisobni to'ldirish qilganda mana bu yerga kerakli balansni kirgizasizlar. Masalan, sizlarga 100 ming so'm. Va sizlarga 632 tanga beryapti. Agar promokodni kiriting degan joyiga SUYETA promokodini kirgizib amalga oshirish qilsak, 632 tangamiz bizga 758 bo'lib tushadi. Bu deganiki, shaxsan mani promokodim sizlarga 20% bonus beradi. Balansinglarni to'ldirdinglar, уже balansinglarda pul bor sizlarni. Ana endi keyslar bo'limiga o'tasizlar. Xohlagan, o'zinglarga yoqqan bitta keysni ochasizlar. Любой bitta. Qaysi biri balansinglarga to'g'ri kelsa, любой ni ochasizlar. Masalan, Ferrari'ni tanlaymizda, примерно bir to'rttaligini yuqori xavf bilan ochamiz 16 mingga. Yo yutqazdim, yo yutdim. To'g'risini men bilmayman. 6437 yutqazdim. Ana endi bitta shu yerga stop. Yutqazib qo'ydim. Ko'pisini yutqazib qo'ydim. To'g'rimi? Endi sizlarda ham shunaqa bo'lishi mumkin. O'ynaganlaringizda sizlarda bolalar mana bu yerda bull passlar ochilishi boshlayveradi. Ya'ni o'ynayverasizlar, mana bu yerga sizlarga narsalar yig'ilib oladi. Ya'ni bu o'zini bulldropni sovg'asi deylik. Men ko'rishinglar mumkin, men hammasini olganman. Bu narsani hammasini olib, bolalar, примерно 90 ming UC'dan ko'p UC chiqarib olganman. Buni ham отдельно bitta videosi bor edi. Sizlar o'ynayapsizlar bulldrop, keyin yutqazib qo'yapsizlar yokida yutyapsizlar. Yutsanglar ham bo'ladi. Yutqazsanglar ham xafa bo'lib o'tirish yo'q, chunki bull pass ochilaveradi. Mana bu yerga ko'rishinglar mumkin. Bir galam olganman, загрузка bo'lmayapti rasmi. Mana ko'rishinglar mumkin. Вообще ko'p, juda ko'p mana. To'xtamaydi даже. Ishoninglar, mana shularni hammasini men olganman. Ya'ni men ochib hamma ko'p keys ochganmanda, keyin hammasini olganman. Ulgurib qolinglar, chunki 23 kun vaqt qolgan. Bu juda ko'p. Keyingi sezon bilmaysizlar qanaqa keladi, chunki keyingi sezoni ham bor bulldropni. Bu hozirgi sezon, ya'ni qishki sezon. Keyin уже bahorgi sezon keladi. Tushundinglar? Balans to'ldirayotgan payt Suita promokodi 20% bonus beradi. Bemalol o'ynab bonuslarni olib ketsanglar bo'ladi. Bo'lmasa biza ketdik.